Assalomu alaykum, yana bir bor ustozlar. Bugungi mavzumiz PISA xalqaro tadqiqotida matematik savodxonlik yo'nalishi bo'yicha topshiriqlarning qiyinlik darajalari. Mavzuni davom etish, webinarni davom etishdan oldin men uchun muhim bo'lgan bitta jihati bor. Aynan mana shu rasmga nisbatan o'zingizning munosabatingizni bildirishingizni iltimos qilaman. Siz nimani ko'ryapsiz? İmkon bo'lsa kameralar ko'rsalaringiz yoki chatda yozsalaringiz, menda endi chat ko'rinmas ekan. Siz nimani ko'ryapsiz? İmkon bo'lsa kamerangizni qo'rsangiz-da. Ustozlar, aynan rasmda nimani ko'ryapsiz? Hozircha mana bitta fikr keldi, issiq idish masalan, yuqori chirchiq tumanidan. Xo'p. Yana ustozlar, mana bitta men hamisha o'zimda o'qituvchilarimizdan nima qilganda dars boshlashimizda aytaman. Sen dushmaningdan qo'rqma, dushmaning nari borsa seni joningga bir marta qasd qiladi. Sen do'stingdan qo'rqma, do'sting nari borsa senga bir marta xiyonat qiladi. Sen jimlikdan qo'rq deydi, jimlik seni umuman yo'qotib yuboradi. Biz shuning uchun iltimos, shunchaki erkin muloqot. Biz tajriba almashish maydonidamiz. Siz nimani ko'ryapsiz o'sha rasmda? Bu nafaqat men uchun, bu hammamiz uchun muhim bo'lgan jarayon. Fikrlar kelishdi, ko'p fikrlar keldi. Sizga hozir ko'rinmayaptimi? Aziz aka, yo'q, menda to'liq ekran turibdi-da, qo'shta aka, shuning uchun ko'rinmayapman. Demak, hozir bitta-bitta o'qib beramiz mana. Hop, Kamol aka tomonidan keldi. Qozon bolani aqli degan fikr kelgan. Bekobod shahridan Esanova. Bunda adashmasam, bolalar xayol surmoqda. Yuqori Chirchiq tumanidan ichida suyuqlik bor degan fikr kelgan Hasan O'razov tomonidan o'quvchilarning fikrlashi. Yangiyo'l shahar 5-chi maktabdan o'quvchilarimizni ko'rdim degan. Lazokat opa Saidova tomonidan o'quvchilarning bilimi qozonni qaynatyapti degan ma'noda fikr kelgan. Muxlisa Ergashovadan dars jarayoni. Nazokat opadan o'z bilimi bolalarga ulashyapti. Bilimini menimcha Alesiya Kazachiyevadan kelgan. Uchitel proveryayet, chto imenno yes v golovah uchenikov, kak oni переваривает полученную информацию degan fikr kelgan. O'quvchilarning fikrlashi, yana muattar tomonidan o'quvchilarning degan fikr kelgan. Qozondagi bori cho'michga chiqadi degan mana fikr kelibdi. Malokat opa tomonidan, Katta rahmat. Tomonidan bolalar dars jarayonida ovqat haqida o'ylashyapti. Katta rahmat ustoz. Bitta jihati bor, biz ma'lum bir jarayonga o'zimizning munosabatimiz bor-da, necha kishi bo'lsak, demak shuncha fikr bo'ladi. Bu meni fikrim bo'yicha bu bizda to'g'ridan-to'g'ri vazifamiz. Ya'ni qozon bu ko'chma ma'noda boshi bo'ladigan bo'lsa, o'qituvchi o'quvchini boshida qanday aqliy operatsiyalar kechayotganini tahlil qilishi kerak. O'sha berayotgan bilimimiz hazm sifatli mahsulot sifatida yoki ovqat sifatida tayyor bo'layaptimi yoki shunchaki butqa unga hamma narsani hisob-kitob tashladikda maqsadimizga erishdikmi yoki erisha olmadikmi? Sevin webinarimizga boradigan bo'lsak, demak bizda mavzumiz PISA tadqiqotlarida matematik savodxonlik topshiriqlarining darajalari. Matematik savodxonlik nima bu? Bu shaxsning turli hayotiy vaziyatlar va masalalar ustida matematik mulohaza yuritishi. Berilgan muammoni matematika yordamida ifodalay olishi. Muammoni yechishda matematikani qo'llay olishi va olingan natijalardan muammoning yechimini taxmin qilish va baholashda foydalanish qobiliyatidir. Demak, PISA sinov topshiriqlarining tuzilmasi, ya'ni modeli quyidagilardan iborat. Bu demak, matematika o'sha matematik topshiriqning mazmun sohasi. Muammoning muammoning tasniti yoki konteksti va o'quvchida o'sha topshiriqni bajarishda o'quvchidan talab etiladigan aqliy faoliyat turi. Bularning o'zi ham o'z navbatida bir nechta bo'limlarga bo'linadi. Demak, mazmun sohasi matematikaning to'rtta sohasini qaraydi. Miqdorlar bu aritmetikamiz, o'zgarishlar, munosabatlar, algebra materiallarimiz, fazo va shakllar bu geometrik materiallarimiz, ma'lumotlar va noaniqliklar bu ehtimollar nazariyasi va matematik statistikani o'z ichiga oladi. Kontekst vaziyatning mazmunidan kelib chiqqan holda u shaxsiy bo'lishi mumkin, kasbiy, ijtimoiy yoki ilmiy bo'lishi mumkin. Va o'quvchidan talab topshiriqni bajarishda talab etiladigan aqliy faoliyat turi, ifodalash darajasi, qo'llash darajasi va talqin qilish darajasi. Bugungi mavzumiz bu turi.
Bizi topşırıqları umumi nümanda, demek barcı yönelişlerde ham mürekkebliği boyunca 6 derecede tüzülerdi. 6 derecede deyimiz, lekin itibar verip karaydıgan bu söz, her bir derece uçun acıratılgen, işte taşkilatçılar tamamında acıratılgen ballar var. Ve 301. dereceli topşırıq 358'den 420 bal geçe uz içige karna bolar. Demek birinci dereceden olgan pas bolgan topşırıqlar var. Birinci dereceli topşırıqlı bacarışta okuçudan anı koyulgan savol ve oddi topşırıqlarını bacarı oluş talep edilirdi. Malumotlarını anıqlaştırıp koyulgan şart asası da carayonda amalga oşırışları gerek olar. İkinci dereceli topşırıqlı bacarışı uçun okuçuge maksimal kredi bal demek 420 bal olsa demek minimal 482 bal. Minimal 420 bal bo'ladiganmasa, maksimal kredit 482 balni tashkil etadi. Va shu bilan birgalikda o'quvchidan mantiqiy fikrlab, vaziyatni tahlil qilish, berilgan ma'lumotlardan muhimini ajratib, yechim yo'lini shakllantira olish. Formulalar asosiy algoritmlardan foydalanib, javobni butun son bo'lgan masalalarni yecha olish talab etiladi. Üçüncü dereceli topşırıqlar mürekkebliğine göre, demek 482 baldan 544 bal geçe takdim edildi. Ve bunda okuyucu tartıblı gitmek gitlikte talep kılınan masalalarını tahlil kılışı bakılır. Bazı cereyonlar, neticeler ve tahlillerini düşündürüp bir oluşu kere bulardı. Murakkabligi bo'yicha 4-chi darajali topshiriqlar 545 balldan 607 ballgacha baholanadi. Berilgan topshiriqlarni bunda o'quvchidan berilgan topshiriqlarni fanlar integratsiyasi asosida tahlil qilib, yecha olish, aniq bir bosqichda muayyan modellardan samarali foydalana olish, kerakli ko'nikmalarni namoyon qilish, topshiriqlarni osongina bajarish talab etiladi. 5-chi darajali topshiriqlar 607 balldan 669 ballgacha demak belgilanadi yoki ajratiladi 5-chi darajali topshiriqlar uchun. Bunda o'quvchida murakkab masalalarni yechish modelini yarata olish, muammoni anglash, aniqlash, taqqoslash, baholash va yechish usullarini topa olish. U yoki bu masalani yechishda keng va yaxshi rivojlangan mantiqiy fikrlash ko'nikmalarini namoyish etish so'raladi. Va 6-chi darajali murakkabligi bo'yicha eng yuqori daraja hisoblanadi. 669 dan 1000 ballgacha baholanadi. Hammamiz bilamiz, demak, matematik fikrlab tezkorlikda hisob-kitob qila olish, masalani yechishning turlicha usullarini keltira olish, oldin uchramagan vaziyatlarni hal qilish yo'llarini ishlab chiqish va turli axborot manbalarini bog'lay olish talab etiladi. Ya'ni biz yuqorida aytgandik, o'quvchilarni topshiriq bajarishda talab etiladigan aqliy faoliyat turida bir ifodalash, qo'llash, talqin qilish darajalari bor edi. Odatda umuman agar o'sha topshiriqlarni tahlil qilib chiqsak, ifodalash darajasidagi topshiriqlar 1-2 darajali topshiriqlarni o'z ichiga oladi. Bu qo'llash talab etiladigan topshiriqlar esa, demak, 3-4 murakkabligi bo'yicha topshiriqlarni o'z ichiga qamlab oladi. Va talqin qilish topshiriq talab etiladigan topshiriqlarda esa 5-6 darajali topshiriqlar uchraydi. Bu aynan o'sha o'quvchini bajaradigan ishiga ko'ra topshiriq murakkabligi baholanadi, belgilab beriladi. Keling siz bilan bitta misol ko'raylik. Demak, bizda 2000-yinchi yildan yozilardi xalqaro baholash tadqiqotlari. Bu asosiy urg'u matematik savodxonlikka 2003-yinchi yilda 2012-yinchi yilda berilgan. Endi xudo xohlasa, mana 2022 yilda o'sha PISA tadqiqotlarida matematik savodxonlikka urg'u beriladi. Aynan 2003 yilning qadamlar topshirig'ini qaraydigan bo'lsak, demak, qadamlar ustozlar biz iltimos qilganidek, bugun master-klass sifatida matematik savodxonlik kitoblarini agar imkon bo'lsa, qo'llaringizga olsangiz. Sababi men to'liq kiritmadim. Bizda kitoblar ishlash ko'nikmasi shakllanishi kerak. Umuman olganda biz hozir taqdim etayotgan seminarda hamma materiallari o'sha kitobda bor. Agar kitoblar o'zimiz ishlasak, o'quvchilarda ham o'sha kitoblar bilan ishlash ko'nikmasini shakllantirsak, topshiriqlar haqida, demak, umuman olganda ma'lumotga ega bo'lishimiz mumkin. Demak, matematik savodxonlik kitobining 109-betida qadamlar topshirig'i bergan.
Vaziyat shunday, rasmda yurayotgan odamning izlari ko'rsatilgan. Qadam uzunligida birinchi tovon oxiridan ikkinchi tovon oxirigacha bo'lgan masofaga aytiladi. Demak, erkak kishi yurayotganda uning qadami va qadamlar soni orasidagi bog'lanishni quyidagi formuladan ifodalanadi. Bu yerda n bir minutda qadamlar soni, t esa qadamlar uzunligi metrlar hisobda. Birinchi savol qo'yilyapti. Hikmat bir daqiqada 70 qadam bossa, formula yordamida uning qadamni uzunligini toping. Yechilishini hisoblab bering. Demak, umuman olganda bu qo'llash darajasi o'quvchidan qo'llash talab etiladi topshiriqni bajarishda aqliy faoliyat turi tashkilotchilar tomonidan 611 ball bilan baholangan. Baholanishi belgilangan. Bu maksimal kredit balli. Demak, bunda o'quvchi nima talab etiladi? Aynan bitta jihatiga ham e'tiboringizni qaratmoqchiman ustozlar. Yildan yilga, mana 2003-yildan 2012-yildagi topshiriqlari 5-6 darajali topshiriqlar murakkabligi ozroq darajasi ko'tarilgan. Ya'ni o'quvchidan ko'proq mulohaza yuritish talab etilyapti. İkinci savolida botir qadamning uzunligi 0,80 metr ekan, 180 metr ekanligini biladi. Yuqoriga berilgan formuladan foydalanib, demak, uning tezligini dastlab metr daqiqalar, minutlarda, so'ng kilometr soatlarda ifodalang. Yechimni izohlang deyapti, yechimni yozishni so'rayapti. Murakkabligi bo'yicha, demak, u 6-chi darajali, 700 e'tibor beramiz, demak, 723 ball bilan baholanishi belgilangan. Maksimal kredit balli. Jadvalimizga murojaat qilsak, demak 669 balldan yuqori ballar 6-chi darajali topshiriqlarga kiradi. Bu yerda bevosita o'quvchi formulaga qo'yib yechimni topadi-yu, talab etiladigan jihati metr daqiqalar, metr minutlardan yoki daqiqalardan kilometr soatga bir o'lchovdan ikkinchi o'lchovga o'tilishini baholanyapti. Keyingi topshiriqda 2012-yil topshiriqlarida esa aynan o'sha ko'nikma bir uchdan ikkinchi uchga o'tadigan ko'nikma baholanadigan topshiriqlar 4-chi, 5-chi darajasi sifatida qaralgan. 2012-yilda topshirig'i bor, aynan bizlarda ham umuman o'sha o'tkazilgan davrda ham o'quvchilarda qiyinchilik tug'dirgan topshiriq bu aylanma eshiklar topshirig'i. Aylanma eshiklar, demak, biz ko'rganmiz, supermarketlarda, mehmonxonalarda bor. Aylanma eshik doirasi masofa ichida aylanib turadigan shishadan yasalgan 3ta to'siqdan iborat. Bu doirasi masofaning ichki diametri 2 metr, ya'ni 200 santimetrni tashkil etadi. Bu uchala to'siq doirasi masofani teng 3 qismga ajratadi. Quyida shishadan yasalgan to'siqlarning yuqoridan olingan 3 xil tasviri berilgan deydi. Demak, chizmasi taqdim etadi. Bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak va o'quvchilar bilan bevosita ishlashimiz kerak bo'lgan jihati har bir topshiriqqa ilova qilinadi. Yo grafiki, yo chizmasi, yo rasm, yoki o'sha jadvallari, diagrammalari taqdim etiladi. Bu o'quvchilarda o'qish savodxonligi birinchi o'rinda turadi. O'qish savodxonligi bu chizmani o'qiy olishi, grafikni o'qiy olishi, tasvirlarni o'qiy olishi. Birinchi savolda aytayapti, eshikning ikki to'siq orasidagi burchakning gradus o'lchovi nechiga teng deyilgan. Demak, tashkilotchilar ishlab chiquvchilar tomonidan maksimal kredit balli 512,3 ball qilib belgilangan ekan. Bu OSDTni tahlillari materiallaridan olganman. Demak, agar jadvalimizga murojaat qilsak, bu 5-3 darajali topshiriq sarasiga kiradi. E'tibor bering, 2003-yil va 2012-yil o'rtasidagi farq qanday? O'quvchidan ko'proq narsa talab etiladi. Bu yerda, demak, o'quvchi nimani bajaradi? Aylanani burilish burchagi 360 gradusligidan foydalangan holda, agar uni teng 3 bo'lakka bo'ladigan bo'lsak, 120 gradusdan tushishi. Markaziy burchak qossasiga ko'ra, demak, o'sha bo'lmalar orasidagi burchak ham 120 gradus ekanligini tahlil qilinishi talab etilyapti. Ikkinchi savol. Mana ikkinchi savolda bu umuman olganda o'sha davrda Rossiya o'quvchilari 3% bajargan, muvaffaqiyatli bajargan. OSD tashkilotlari ichida demak 4%dan 8%gacha edi. Foiz ko'rsatkichi past. Savol qo'yilyapti. Aylanma eshikning qarama-qarshi joylashgan kirish va chiqish qismlari ular ta'sirida nuqtalar bilan belgilangan. Mana demak bizlarda nuqtalar kirish va chiqish qismlari belgilangan.
Agar mazkur ikkala qismlar juda keng bo'lsa, aylana eshik to'siqlari eshikning chetki ochiq maydonini to'liq yopa olmaydi va natijada bu havo oqimini eshikning kirish va chiqish qismlari o'rtasida erkin o'tib ketishiga va bino ichidagi issiqni ochib ketishi yoki yo'qolishiga sabab bo'ladi. Bu holat o'ng tomondagi tasvirda aks ettirilgan. Hava oqimining eshikning kirish va chiqish qismidan erkin o'tib ketishiga yo'l qo'ymaslik uchun eshikning kirish va chiqish qismlari yo'lning uzunligi santimetrda deyapti, ko'pi bilan qancha bo'lishi kerak. Aynan mana shu topshiriqni bajarishda bizada bitta muhim jihati bor, do'stlar. Men qayta-qayta o'sha narsani o'zimizda o'qituvchilar bilan ham ta'kidlayman. Savol qanday qo'yilgan? Eng birinchi nimamiz savolni qo'yilishiga e'tibor qaratishimiz kerak. Va ikkinchisi, berdan bevosita model bilan ishlash talab etiladi. Model nima bu? Model endi bizlarda bu oddiy elektr simlari. Mana simlarni olib kelgan holda biz eshikni maketini yasadikda, maketda eshik kattaligi o'sha bo'lmalar orasidagi masofa qancha bo'lsa, demak, havoni saqlab qolish imkoniyatimiz bor degan jihati bor-da. Modelda bu aniq ko'rinadi. Video darsini qilganmiz, hozir montajda turibdi, uni joylashtiramiz. Qarang, mana bu yerda 121-savol va 2-savolga bog'liqlik jihati bor-da. 120 gradus ekanligini aytdik, ikki bo'lma orasidagi burchakda. Agar, demak, markaziy burchak o'zi tiralgan yo'l bilan o'lchanadi. Bu ham 120 gradus. Agar mana bu yerda burchak mana bu 120 gradusdan kichik bo'ladigan bo'lsa, demak, qoplash nimasi, burchak mana bo'lmalar qoplash eshikni, devorni qoplashdi. Demak, katta bo'ladi. Bu esa havoning bevosita erkin kirib chiqishini ta'minlab beradi. Demak, eng ko'pi bilan mana bu burchak 120 bo'lishi kerak. Mana bo'lmani bu eshikka, demak, devorga to'g'ri kelgan paytida bu devorga to'g'ri kelib chiqib ketishi mumkin. O'z navbatida mana bu 120 ligi keladi. Devorni mana endi devor qismi deb qaraydigan bo'lsak, 120 gradusligi keladi. Ikkita devorning tengligidan bu ham 120 ligi keladi. Demak, bizlarga eshiklarimiz uchun 120 gradus qolyapti. Ikkita eshik ekanligini inobatga olsak 60 gradusda. Demak, 60 gradus deb nima qilsak, 60 gradusimiz 360 ni 6dan 1 qismi bu. 6dan 1 qismi bo'lsa, aylana uzunlik bizlarga savolda so'rayapti, uzunligini santimetr deb ifodalang deyapti. Santimetrda ifodalashimiz uchun aylana uzunligiga bu murojaat qilishimiz kerak bo'ladi. Demak, 2 pi r'da nima qilamiz? 6 ga bo'lamiz. Aylana uzunligini 6dan 1 qismini qaraymiz. Ana endi javobni olishida o'quvchida nima qilinadi? Endi kredit to'liq kredit haqida gapiryapmiz. Mana kodlar haqida gapiryapmiz. Endi men kodlarni tushunganim bo'yicha shunday topshiriqlar bor, ikki xil taqdim etiladi. Topshiriq to'liq javob to'liq qabul qilinadi, javob qabul qilinmaydi. Nuqtai nazardan baholanadigan topshiriqlar bor. Javob to'liq qabul qilinadi, javob qisman qabul qilinadi, javob qabul qilinmaydi nuqtai nazardan baholanadigan topshiriqlar bor. O'sha topshiriqlarni baholash jarayonida, demak, o'quvchi imkon qadar nechta xil javob qaytarishi mumkin bo'lsa, o'sha javoblar qarab chiqiladi-da, kodlashtiriladi. Mana bu yerda demak, bu 840 butun undan 3 ball bilan baholangan. Baholanishi belgilangan maksimal kredit balli. Bu 6-chi darajali topshiriq sifatida qaraladi. O'quvchidan qancha ko'p mulohaza yuritish talab etilsa, demak, topshiriq darajasi shuncha yuqori bo'ladi. 3-chi savolga, demak, mazkur eshik 1 minutda 4 marta to'liq aylanadi. Eshikning 3 sektorining har birida 2 ta odam joylashishi mumkin. 30 daqiqada ko'pi bilan nechta odam bu eshik orqali binoga kira oladi. Demak, bu yerda ham maket. Ustoz, biz maket qildik, eshikni yasadikda, o'sha sinf maktab o'quvchilari bilan o'tkazgan paytimizda o'quvchilarni eshikdan kirib chiqishini taklif qildik. Ya'ni o'zimiz yasagan nimada va o'quvchilar o'zlari aylantirib eshikdan kirib chiqamanda anglash paydo bo'ldi. Ya'ni ikkitadan odam bo'lsa, har bir sektorga ikkitadan odam joylashtiradigan bo'lsak, bu 6 ta odam degan. Bir daqiqada 4 marta aylansa, demak, bu 24 kishi degani. Bu, demak, 24 kishini yarim soatga, bir daqiqa yarim soatga 20 30 daqiqa borligini inobatga olsak, 720 kishi aylanib chiqishi.
Aynen birinci madde bacarganda biz okuyucular hatoga yol koydurdu. Biz makette işler, eksperiment, tecrübe otkazganımızdan keyin okuyucular uşa topşırıqda kayıttan da bacarganda demek tuluq muvaffaqiyatlı bacarışta təminləş imkaniyatı payda olur. Ve bu dördüncü dereceli topşırıq. Ani indi şuna savol tuğulaşı mümkün bulardı. Aynen nima uchun üçüncü, altıncı, keyin dördüncü dereceli. Dereceler gitme gitme gözve kiymeydi mi degen savol bula degen bulsa ustozlar. Bitti cihatı bordi. Birinci, ikinci savol bir-birimle uzvi boğuk sababı. Derdi bulmalar orasidagi burchakning 120 gradusligidan eshikning ochilish masalan eng katta oraliq santimetrda o'lchovini ketma-ketligi bordi. Shu uchun uchinchi darajadan keyin oltinchi darajali topshiriq berilgan. Uchinchi savol esa bularga bog'liq bo'lmagan holda alohida taqdim etilgan. Hammamiz bilamiz, PISA tadqiqotlarini berilgan vaziyatga doir berilgan topshiriqlar o'ziga bog'liq bo'lishi mumkin yoki yakka tartibda alohida bir-biriga bog'liq bo'lmagan holda ham berilishi mumkin. Ana endi siz bilan birgalikda bo'yning o'sishi axborotnoma iltimos axborotnomani olsalaringiz, axborotnomaning birinchi sonida ning 26-chi betida bo'yning o'sishi vaziyati qaralgan. Demak, vaziyatimiz shunday. Yoshlarning bo'ylari o'smoqda. Quyidagi grafikda 1998-yilda Gollandiyada o'smir yoshdagi o'g'il va qiz bolalarining o'rtacha bo'ylari o'lchamlari keltirilgan. Mana grafik ilova qilinyapti. Birinchi savol. 1980-yilga nisbatan 1998-yildagi 20 yoshli qizlarning o'rtacha bo'yi 2.3 santimetrga o'sgan va 170.16 santimetrni tashkil etgan. Demak, buni grafikda ham ko'rishimiz mumkin. 1980-yilda 20 yoshli qizlarning o'rtacha bo'yi qancha bo'lgan? Aynan nima chalg'itadi? Chalg'itadigan jihati shundaki, o'quvchi grafikka murojaat qiladi. Grafikda faqat 1998-yilda o'g'il bola va qiz bolalarning bo'ylari o'rtasidagi, demak, munosabat berilgan. 90-yil haqida, demak, 1980-yil haqida esa ma'lumot taqdim etilmagan. Shu uchun bu yerda o'zgarishlar hamisi o'quvchidan talab etiladiganlari hisoblash ko'nikmasiga ega bo'lishi. Ya'ni 2.3 santimetrga o'sgan bo'lsa, biz 170.6 santimetrdan 2.3 santimetrni ayirib, 168.3 santimetrga ega bo'lganligini javobini taqdim etish talab etilyapti. Shunchaki hisoblash ko'nikmasi so'ralganligi uchun bu ikkinchi darajali topshiriq sifatida baholangan. O'quvchilarda bo'yning o'sishi bilan bog'liq hayotiy ko'nikmalar shakllantirish uchun quyidagi topshirish berish mumkin-da. O'quvchilarga metr berib, ustozlar, iltimos, matematika xonasi hozir endi sinf xonalari emas, biz o'quvchilar fan xonalarimiz yurib o'qityapmiz. Sumkamizda metr bo'lishi mumkin-da, yoki o'quvchilarga taklif qilish mumkin, ertaga hamma uyda metr bo'lsa olib kelsin deb. Aynan. O'quvchilarga metr deb berib, avval o'zlarining sinfida o'g'il bolalar va qiz bolalarni hamma o'zini qizlar o'zlarining bo'yini o'lchab ro'yxatini qilishadi, o'g'il bolalar o'zlarining bo'ylarini o'lchab ro'yxatini qilishadi-da, o'rtacha bo'ylar uzunligini aniqlashadi. Bu aynan deylik 6 sinf bo'lsa 6 sinfda, 7 sinf o'quvchilari bo'lsa 7 sinfda, demak qaysi sinfda bo'lsa, o'sha yoshdan kelib chiqib qiz bolalarning o'rtacha bo'yi uzunmi yoki o'g'il bolalarning o'rtacha bo'yi uzunmi degan savolga javob berishlari mumkin. Keyingi bosqich, demak, aynan o'sha topshiriqqa nisbatan ko'nikma shakllantirmoqchi bo'layotgan bo'lsa, demak, ixtiyoriy, deylik 3-5 sinf, 5-7 sinf, 7-9 sinf o'quvchilarini bo'ylarini o'lchab ko'rib, qiz bolalar va o'g'il bolalar bo'ylarini o'lchab, o'zlari tadqiqot, kichik bir tadqiqotni o'tkazib va ularning o'zlarini kuzatuvlarini taqdimotini o'tkazishdi. Bu mana hayotiy ko'nikma. Buni hech qaysi trenajyor bera olmaydi, ustozlar. Ikkinchi savol berilyapti. Demak, ikkinchi savolga ko'ra grafikdan foydalanib, qaysi davrda qizlarning o'rtacha bo'yi shu yoshdagi o'g'il bolalarning bo'yidan balandroq bo'lganligini aniqlangan. Yana grafikka murojaat qilishimiz kerak. Mana endi grafik bilan ishlaysiz degan bo'lsak, demak, murakkabligi bo'yicha maksimal kredit balli 512.3 ball qilib belgilangan ekan. Jadvalga jadval bo'yicha taqqoslasak, demak, bu 3-darajali topshiriqqa mos keladi. O'quvchidan nima talab etilyapti?
Demek grafikdan ishlash taklif etiladi. Ya'ni qaysi grafik o'g'il bolalarga tegishli? Demek qora nima bilan chiziq bilan jinni liniya dedi. Temir chiziq bilan belgilangani bu o'g'il bolalarga tegishli. Qaysi grafik qiz bolalarga tegishli ekanligini aniqlashtirib olishimiz kerak. Bundan keyin grafikda qaysi yosh oralig'ida qiz bolalarning bo'yi o'g'il bolalarning bo'yidan balandligini aniqlashimiz. Ya'ni mana bu nuqtalar bilan qiz bolalarning bo'yi grafigi bo'ladigan bo'lsa, qayerda o'g'il bolalarnikidan balandroq bo'lgan? Demek o'z-o'zidan 11 yoshdan 13 yosh oralig'ida baland bo'lyapti. De javobi shu. Bevosita aynan 11 yoshdan 13 yosh oralig'ida qiz bolalarning bo'yi o'g'il bolalarning bo'yidan uzun bo'lgan degan javobni beraman. Bu kitobni oching deganimni sababi ustozlar, mana bu yerda turli javoblar berish mumkin, mana kodlashtirilgan. Kodlashtirilgan javobga ko'ra o'quvchilar qanday javob berishi mumkinligiga qarab ballar qisqaradi. Maksimal kredit balli 512.3 ball bo'ladigan bo'lsa, demak, qaysi kodga to'g'ri kelishiga qarab ballari o'zgarishi mumkin. Ni aytyapti mana. Ikkinchi savolning balandroq bo'lganini aniqlang. Maksimal to'liq qabul qilinadi. O'quvchilar yorasidagi yosh ko'rsatilgan, ya'ni 11 yoshdan 13 yoshgacha, 11 yosh va 13 yosh oralig'ida, 11 yoshdan 13 yoshgacha qizlarning bo'ylar o'g'il bolalar bo'ylaridan balandroq bo'ladi, 11 chiziqcha 13. Ya'ni o'quvchi javob berishi mumkin bo'lgan hamma variantlar kiritiladi. Bu vaqt o'shanda kod 13. Demak, o'quvchi 11-12 yoshga yetganda qizlarning bo'ylari o'g'il bolalarnikidan baland bo'lishini yozgan. Ni so'zlar bilan ifodalagan bo'lishi mumkin. Na üçüncü savolga o'tsak, demak, yana o'sha grafik bilan ishlashimiz talab etilyapti. Berilgan grafikdan foydalanib, 12 yoshdan keyin qizlar bo'yining o'rtacha yoshi daraja o'sish darajasi sekinlashib borishini qanday aniqlash mumkinligini tushuntirib bering. Mana bu yerda yana qayta aytmoqchiman ustozlar, biz agar maksimal kredit balini olmoqchi bo'lsak yoki yaxshi ball olish niyatimiz bo'lsa, avvalambor o'quvchiga singdirishimiz kerak. Pisa topshiriqlarining, pisa tadqiqotlari topshiriqlarining bajarishda maksimal kredit olish uchun savol qo'yilishiga e'tibor qaratish lozim. Qanday? Aytyapti, mumkinligini tushuntirib bering, deyapti. Demak, bola izohlab aytib tushuntirib berishi kerak. Nima uchun 12 yoshdan boshlab keyin qizlar bo'yining o'rtacha o'sishi darajasi sekinlashib borayotganligini. Yana o'sha, demak, axborotnomadagi keyingi 3-chi savolni baholanishiga qaraymiz. Birgalikda qaraydigan bo'lsak, aytyapti. O'quvchi tomonidan quyidagi mazmunda javoblar berilganda, ushbu javoblar to'liq qabul qilinadi va to'liq kredit beriladi. Demak, to'liq kreditimiz bizda 574 ball ekan. Grafik yuqoriga qarab to'g'ri yo'nalmasdan, u gorizontal holatda yo'nalmoqda. Ya'ni 12 yoshga kelgan paytida e'tibor bering, mana 11 yoshgacha kelganda u to'liq vertikal holatda yo'naltirib kelyapti-da, 12 yoshdan u gorizontal yo'nalishga o'tdi. Bu grafik y chiziq gorizontal qanotga yo'nalmoqda. 12 yoshdan keyin grafik y chiziq gorizontal qanotga yo'nalmoqda. Ya'ni mazmunan kelib qaraganda, bola izohlab tushuntirib berishi kerak, nima uchun 12 yoshdan keyin sekinlashyapti. Sababi o'sha grafikdagimiz nima qilyapti? Bu chiziq y chiziq yo'nalishda vertikal yo'nalish shakllandi, vertikal yo'nalish shakllanyapti. Biz qaysi yana o'sha jihatni, demak, qaysi grafikni aniqlashtirib olishlari kerak? Qaysi grafik o'g'il bolalarga tegishli, qaysi grafik qiz bolalarga tegishli? Qaysi grafikda, demak, qiz bolalarning o'sish oralig'i o'g'il bolalarga nisbatan katta baland bo'ladi. Va tadqiqot o'tkazish kerak 11 yoshdan 13 yoshgacha. Aynan topshiriqimizdan kelib chiqib, sababi bu ilmiy asoslangan faktdir. Bu 11 yosh bilan 12-13 yosh oralig'ida qiz bolalarning bo'yi o'rtacha bo'yi o'g'il bolalarnikidan baland bo'ladi. Bu 5-6 sinf o'quvchilariga to'g'ri keladi. 7 sinfdan keyin o'g'il bolalarning bo'yi keskin o'sishni boshlaydi, qiz bolalar muvozanatiga tushadi. Endi o'smaydi emas, o'sadi, lekin o'g'il bolalarga nisbatan o'sish tezligi pasayadi. Mana bu narsani, bu ilmiy asoslangan faktda bolalar tadqiqot asosida o'z kuzatuvlarini taqdim etishdi. Tahlil qilib taqdimot. Bu loyiha ishi. Mana milliy dasturimizda, matematika fanining milliy dasturida, demak, har bir bob yakuni bo'yicha loyiha ishlari taqdim etilyapti.
Bu maksat o'sha xalqaro STEM ta'lim pedagogikasi asoslarini singdirishdan bir qatorda o'quvchilarda hayotiy ko'nikmalarni shakllantirishi bilan parallel biz xalqaro baholash tadqiqot PISA'ga ham tayyorgarlik ko'rgan bo'lamiz. Ya'ni PISA topshirig'ida berilgan har bir topshirig'ini siz kichik bir loyiha ishi sifatida qarashingiz mumkin. Aynan o'sha nimadan kelib chiqqan holda ustozlar ta'kidlamoqchi bo'lgan bir jihatim bor-da, mana o'quvchilar hozir deyarli qishki ta'til hali tugagan emas, ular uyda. Darslar ham bo'lmayapti. Demak, biz bilmaymiz o'quvchilarimiz nimalarga shug'ullanadi. Keling, kichik loyihasi shundan iborat bo'lsin, bolalarni band qilaylik. Har bir o'quvchi o'zini bo'yini o'lchasi. Har bir o'quvchi o'zini bo'yini o'lchasinda Telegram kanaliga o'zini nimasi o'lchamini jo'natsin. O'shandan keyin qaysidir o'quvchilarni, demak, qiz bolalarga bitta mas'ul qilishingiz mumkin, o'g'il bolalarga bitta mas'ul qilib, hammanikini umumlashtirgan holda hisobot taqdimotini qilsin. Kichik bitta rolik, oddiy ustozlar, mana masalan, daftarga yozyapti, rasmga tushiryapti, Telegram kanaliga tashlayapti. Telefonida syomka qilyapti, o'zi hisobot beryapti. Mana men mana shunday kuzatib yurdim, mana bunday natijalarga erishdim. O'shani Telegram kanaliga tashlayapti-da, boshqa o'rtoqlari o'sha ma'lumotlardan bahramand bo'lish imkoniyatiga ega. Demak, 5-sinfda o'zlarini sinf o'sha yerda bolalarda maktab ta'limida o'sha jarayondan chiqib ketmagan holda his qilish shakllanadi. Bu taklif Telegram kanallaridan maqsadli foydalanish imkoniyatimiz bor. Har bitta topshiriqni bolalarga kichik bir tadqiqot ishi shaklida taqdim etishimiz mumkin. Va ma'ruzamda oxirida demak, o'quvchilarda hayotiy ko'nikmalar shakllantirishning samarali usuli bu avvalambor amalda qo'llab ko'rish, o'sha vaziyatni his qilish, keyin guruhlarda muhokama qilish, undan keyin o'sha topshiriq nuqtasi yuzasidan o'quvchilarning yakka tartibdagi kichik guruhlarda yoki jamoaviy taqdimotlarini qabul qilish. Va Abu Ali ibn Sinoning shunday bir fikrlari bor, menga juda ham yoqadi. Har bir kishini uning borlig'i va qobiliyatiga ko'ra o'qitish kerak. Aks holda ta'lim-tarbiya ko'zlagan natijani bermaydi. Ibn Sino o'zining davrida aytgan bu fikrlari bugungi kunda o'zini dozaligini saqlab qolmoqda. Biz bolalarga bir xil ta'lim bera olmaymiz. O'sha PISA topshiriqlarini masala shaklida ham yondashtira olmaymiz. Natijamiz, demak, unday sezilarli o'zgarmaydi. Bolada matematik hisoblash ko'nikmasi shakllanmagan bo'lsa ham, unda tasavvur qilish ko'nikmasi shakllangan bo'lishi mumkin. Har bir bola ma'lum bir iqtidor sohibi. Faqat uni namoyon qilishga imkoniyat yaratib berishimiz talab etiladi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat ustozlar. Agar savollaringiz bo'lsa, savollaringizga imkon qadar javob berishga harakat qilaman.